Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana bugun tog'amni qo'ylarini ozgina bo'lsa ham ko'rsatmoqchimiz. Olgan qo'zilarini shu bilan sizlar bilan bo'lishmoqchimiz. Mana eyla cho'pon bobo. Mana ko'ryapsizlar. Qo'ylarning soni qo'zilar bilan birga 30 ta. Hammasi bo'lib mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu hafta olinganlari 12 ta olingan. Mana shu mayda qo'zilar 2 million 300 dan boshlab 3,5 milliongacha olingan mana shu qo'zilar ko'rishlaringiz mumkin. Mana juda maydalari ona bolalar ular. Ular 6 milliondan olingan. Buni ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu qo'yimiz qulog'ida sirg'asi bor. 6 million 600 ga olingan. 6 million 600 ga mana shu qo'yimiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin. 6 million 600 ga olingan mana shu qo'yimiz. Mana. Mana shu bolasi. Menimcha. Mana qo'ylarimiz. Qo'ylarimiz endi uyga boryapti. Kechqurun bo'ldi. Kechqurun bo'ldi, endi uyga boryapti mana. Endi mana yerga qolmay berish kerak, bu yoqqa, nor yoqqa emas. Ha. Ha, haydatib kelaman. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana qo'ylar suv ichgani boryapti. Suv ichgani. Mana qo'zimiz o'tgan yili ona bola 3 million 400 ga olingan. Hey, onasi ham oldinda. Bu yil shu bola qo'zisi tug'ib bergan. Mana. Appa.